mana minoksidil zakaz qiluvdik. Qaracha kimdan? Sultonov Abdulla degan akamizdan kelgan. Mana hammasi shahar, qishloq joyigacha, o'zimiz joyigacha olib kelib berishdi. Mana akamga rahmat. Boshqa zakaz berdi, internetda o'zlaring bilasizlar, har xil narsalar bor, kimgadir ishonish kerak, kimgadir ishonmaslik. Lekin biz avval shu narsani sinab ko'rdik, bu hammasi ishonchli. Tversk oblast, Vishnevalovskiy, Solnichniy degan hammasigacha men Aziz Usmonov nomiga, o'zimiz nomimizga Sankt-Peterburgdan mana 4-5 kunga keldim. Salom azizlar. Keyingi safar g'ishli devor yonidan o'tayotganingizda diqqat bilan qarab ko'ring. Balki g'alati nimanidir sezarsiz. Masalan, unga joylashtirilgan USB fleshkani. Biroq bu fleshkaga o'zingizning apparatingizni ulashga shoshilmang. Negaligini hozir bilib olasiz. Yil Berlinlik rassom Arn Barthol bepul anonim va tezkor deb ta'riflanayotgan butunlay yangi fayllar bilan almashish tarmog'ini yo'lga qo'ydi. Ma'lumotlar almashuvi uylar devoriga o'rnatilgan oddiy USB razyomlari orqali amalga oshiriladi. Loyiha The Drops nomini oldi. Ingliz tilida bu jumla orqali agentlar shaxsiy uchrashuvdan bosh tortgan vaqtda maxfiy ma'lumotni yuborish usuli ifoda etiladi. Loyihaning mazmuni shundaki, fleshkalar yordamida ommabop joylarda anonim offline P2P fayllar almashuvi tarmog'i yaratiladi. Bu tarmoq yordamida odamlar internetga ulanmasdan fayllar bilan almashishlari mumkin. Istalgan kishi yuklagich yoniga kelib, fleshkada mavjud bo'lgan istalgan faylni yuklab olishi yoki unda qandaydir fayllarni va hatto maxfiy ma'lumotga ega kodlangan fayllarni ham qoldirishi mumkin. Biroq bunga o'xshash USB razyomga o'z noutbuk yoki smartfonlaringizni ulashga shoshilmang, chunki bunday shoshilinch harakat natijasida siz nafaqat o'z uskunangizda saqlanayotgan siz uchun muhim ma'lumotni yo'qotishingiz, balki butunlay uskunani ham yo'qotishingiz mumkin. O'rnatilgan fleshkalarning birinchi xavfli tarafi, menimcha allaqachon sizning xayolingizga keldi. Bu xavf turli kompyuter viruslari va boshqa zararli polar. Biroq sizga bundan ancha xavfliroq narsalar bor desamchi, va bu qotil fleshka deb nomlanuvchi fleshkalardir. USB killer deb nom olgan bu uskunalar to'g'ri keluvchi razyomga ega elektronikani 95% ehtimol bilan butunlay ishdan chiqarishi mumkin. Qotil fleshkaning ishlash tizimi quyidagicha. Flashga ulanganda u o'zidagi kondensatorlarni ulardagi bosim 240 voltga yetgunicha quvvatlashni boshlaydi. Kerakli bosimga ega bo'lgach, kondensatorlar USB shinasiga tok yuborishadi. Bu quvvatlash va tok yuborish jarayoni sekundiga bir necha marta sodir bo'ladi. Qotil flashka uning kondensatorlari quvvatlanishdan to'xtamaguncha ishlashda davom etadi. Ishning to'xtashi esa uskuna buzilganini anglatadi. Shu sababli biror kim flashkaning o'rniga devorga USB killerni o'rnatib qo'ysa, siz bu razyomga o'z uskunangizni ulab, apparatingiz bilan butun umrga xayrlashasiz. Shunday ekan, ogoh bo'lishni unutmang. Shu bilan bugungi roligimiz o'z nihoyasiga yetadi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, like tugmasini bosing va kanalimizga obuna bo'ling. Tez orada ko'rishguncha, xayr!